O'rtoqlar, katta kvadraturali xonadon so'raganlar uchun yana bitta katta 222 kvadrat metrga ega bo'lgan tayyor xonadonimiz sotuvga chiqmoqda. O'rtoqlar, xonadonimiz 111 kvadrat hamda 111 kvadrat mansard, 222 kvadrat. Mebel texnikalarini o'zingizlar xohishingizga ko'ra kelishsanglar bo'ladi. Ushbu turgan xonamiz studiya formatda oshxona ko'rishingiz uchun, o'tirib choy ichishlik uchun zonasi mягкий, и naryoqda oshxonamiz, mebel texnikalari, barcha jihozlarimizni ko'rib, e'tibor berishingizni so'rayman. Xo'p, bu tomonda hol, prixoshkamiz, ko'rayotganingizdek zal, keng hol. И to'g'riga yuradigan bo'lsak, o'ng qo'lda umumiy sanuzel, dushuv kabinkasi, hojatxonasi. Buni yonginasidan anchagina katta bo'lgan yotoqxona ko'rasizlar. O'zining shunaqa kichkinagan balkonlari ham mavjud. O'rtoqlar, barcha mebel texnikalar o'zingizlar kelishilgan holda qoldirsanglar yoki-da olib chiqib ketsanglar bo'ladi. To есть olib chiqib ketishadi yoki-da qoldirishadi. Xo'p, bu prixoshkamiz, ya'ni uy kirish qismimizda endi yuqori qavatni birgalikda ko'ramiz. Do'stlar, yuqori qavatimizga ham chiqib oldik. Shu turgan joyimiz mansard. Mansard bo'lishiga qaramasdan uyimiz yuqori qavati, ya'ni-da tom qismida 2 qavatli pena hamda lomboz urilgan, devorlarimiz 2 qavatli g'isht. Xo'p, bu yerda 3 xona, to'g'rimizda kladovочный, tevada chirdak, o'ng tomonda esa bolalar yotoqxonasi. Kvadraturasi anchagina katta. O'zingizlar kelib ko'rsanglar, ancha, ya'ni ham sizlarga tushunarliroq bo'ladi. Bu katta hol и umumiy sanuzel, ya'ni pastki qavatda sanuzeldan tashqari yuqori qavatda o'zining sanuzeli mavjud. Buni yonginasidan yana yotoqxona, bolalar uchun yotoqxona, bu tomonda yana bitta yotoqxonamiz mavjud. Uyimiz mebel texnikalari kelishiladi, xohlasanglar qoladi, xohlasanglar olib chiqib ketiladi. Xo'p, uyimiz bazasiga keladigan bo'lsak, Zangata, shundoqqina Stroymartda Ibn Sino qarshida joylashgan novostroyka 3 qavatli bino. Xo'p, uyimiz narxi 140 ming, kelishiladigan joy bor. Raqamlarimizni qoldiryapmiz. Aloqaga chiqinglar, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.